Ukrayna va Rossiyadagi so'nggi vaziyat. IŞİD yana Krokus terakti uchun javobgarlikni o'z zimmasiga oldi va Rossiyani tanqid qildi. Kuchli mag'lubiyatdan so'ng Rossiya mujohidlar oldida o'zining buyuk omadsizligini tan olishdan qochish uchun g'arbiy lagerdagi raqiblarga qarshi fitna orqali ayblovlar qo'yishdan boshqa iloj topa olmayapti, deyiladi Annaba gazetasining so'nggi sonida e'lon qilingan maqolada. Bundan tashqari nashr terrorchilik rejasining tafsilotlarini ochib bergan. 3ta jangchi Krokusda odamlarni otib tashlashi, 4-tinchisi esa binoni yoqib yuborish kerak edi. Shundan so'ng jangarlar voqea joyiga kelgan xavfsizlik kuchlariga qarshi hujum uyushtirishlari kerak edi. Ammo qurol bilan bog'liq muammolar tufayli terrorchilar oldinroq ketishga majbur bo'lishgan. AQSh ATACMS uzoq masofali taktik ballistik raketalarini Ukrainaga yetkazib bermadi. Ular hozirda mamlakat hududida emas. Bu haqida Ukraina rahbari Vladimir Zelenskiy ma'lum qildi. Rossiya va Shimoliy Koreya sayyohlar uchun reyslarini qayta tiklaydi. Rossiya va Shimoliy Koreya parvozlarini tiklashga tayyor. Turistlar oqimi shakllanadi va ular uchun charter reyslar ochiladi, deya ma'lum qildi Rossiya tabiiy resurslar vazirligi rahbari. Rossiya zarbalarining 97% fuqarolik obyektlarga to'g'ri keladi. Ukraina mudofaa vaziri: Rossiyaning Ukraina hududidagi nishonlarga bergan zarbalarining katta qismi Rossiya rasmiylari da'vo qilganidek harbiy infrastrukturaga emas, balki fuqarolik infrastrukturaga qaratilgan. Yil boshidan beri Rossiya armiyasi tomonidan berilgan umumiy zarba kuchi 9 kilotonnadan oshdi, deya ma'lum qildi mamlakat mudofaa vazirligi rahbari. Ukraina tashqi ishlar vaziri Hindistonga keldi va tashrifi davomida New Delhi'ni Moskvadan uzoqlashtirishga harakat qilmoqda. Financial Times. Polsha bosh vaziri Donald Tusk: Yangi davr boshlanyapti. Bu urushdan oldingi davr. 2 yil oldin Rossiyaning Ukrainaga bostirib kirishi yangi harbiy davrning boshlanishi edi. Biz Yevropada yangi davr boshlanganiga ko'nikishimiz kerak. Bu urushdan oldingi davr. Men hech kimni qo'rqitmoqchi emasman, lekin urush endi o'tmishdagidek tushuncha emas. Har kuni unga tobora yaqinlashib bormoqdamiz. Urush haqiqiy va u 2 yildan ko'proq vaqt oldin boshlangan, deya fikr bildirdi Polsha bosh vaziri. Yaman husiylari AQSh zarbalarini qo'llab-quvvatlagani uchun Saudiya Arabistoniga tahdid qilmoqda, Bloomberg agentligi. Husiylar Yamandagi obyektlarga hujum qilishdi. Saudiya Arabistoni o'z harbiy bazalari yoki havo hududidan AQSh samolyotlariga foydalanishga ruxsat berishda davom etsa, ular zarba nishoniga aylanishdan ogohlantirmoqda. Rossiya NATOga tahdid solmaydi, ammo Ukrainada buffer zonasi bo'lish kerak. Viktor Orban. Vengriya bosh vaziri Rossiyaning yaqin qo'shnisi bo'lgan Ukraina uchun xavfsizlik kafolatlari faqatgina buffer zona yaratishdan iborat bo'lishi mumkinligini aytgan. Yerevan Yevropa ittifoqi bozoriga kirish haqidagi va'dalardan ehtiyot bo'lish kerak. Rossiya tashqi ishlar vazirligi: Armaniston rasmiylari Yevropa bilan hamkorlik borasidagi Rossiya xavotirlariga munosabat bildirmagan. Rossiya Ukrainadagi energetika obyektlariga zarba berdi. Ukr Energo: Tunda ruslar yana energetika obyektlariga katta hujum uyushtirdi. Natijada Ukrainaning markaziy va g'arbiy viloyatlaridagi issiqlik va gidroelektrostansiyalari shikastlandi. Ayni paytda Dnepropetrovsk va Kharkiv viloyatlarida elektr energiyasi yetkazib berishda uzilishlar kuzatilmoqda, deyiladi kompaniya xabarida. Bizga hozir ko'proq yordam kerak, Ukraina rahbari. Zelenskiyning so'zlariga ko'ra, o'tgan qishda Ukraina qurolli kuchlari rus qo'shinlarining oldinga siljishini to'xtatib, vaziyatni barqarorlashtirishga muvaffaq bo'lgan. Ukraina armiyasi o'q-dorilarning keskin tanqisligini boshdan kechirmoqda. Bizga eng ko'p kerak bo'ladigan narsa Amerikaning Patriot raketalarga qarshi mudofaa tizimlari va artilleriya snaryadlaridir, deya qo'shimcha qildi Zelenskiy. AQSh Kongressi bir necha oydan beri ichki siyosiy kelishmovchiliklar tufayli Ukrainaga 60 milliard dollar miqdoridagi harbiy yordamni moliyalashtirishni tasdiqlay olmadi. Qo'shma Shtatlar Senati fevral oyida qonun loyihasini ma'qullagan, ammo u Vakillar palatasi tomonidan ko'rib chiqilmagan. Taker Karlson yangi dunyo tartibi o'lganini e'lon qildi.
Jurnalist Taker Carlson yangi dunyo tartibi bo'lganini e'lon qildi. Dunyo butunlay qayta tiklanmoqda. Urushdan keyingi tartib buzilmoqda. NATO qulashi aniq, deb ta'kidladi u. NATOning ayni paytdagi asosiy vazifasi Ukrainaga yordam berishdir, Litva rahbari. Litva rahbarining ta'kidlashicha, Litva hozirda yalpi ichki mahsulotining 2.75%ini mudofaaga ajratadi va kelajakda bu ko'rsatkichni oshirishga tayyor. Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov Isroilning G'azo sektoridagi harbiy amaliyot haqida tinch aholi obyektlariga mutlaqo ataylab bombardimon qilinishi, qirg'in qurollarini beg'araz ishlatilishi, 35 ming kishi allaqachon vafot etgan, ularning yarmidan ko'p ayollar va bolalardir. Bular tinch aholi va faqat falastinliklardir. Yaradorlar allaqachon 80 mingga yetgan. Bu vaziyat boshlanganiga 5 oy bo'ldi va bu 2014-yildan hozirgi kungacha Donbas va Ukrainada har ikki tomondan tinch aholi qurbonlari sonidan ko'p. Ya'ni 5 oy va 10 yil. Biz BMT va Yevro ittifoq tashkilotidagi g'arblik hamkasblarimizga bu raqamlarni aytamiz, lekin ular qo'rqoqlik bilan boshqa tomonga qarashadi. Ajoyib ikki yuzlamachilik va ikki tomonlama standartlar, dedi Sergey Lavrov.